To'xtang. Tinchlikmi, dilim? Menga yordamingiz kerak. Qanaqa? Siz ham mani boshqa o'rtoqlarimga o'xshab, yaqin insonlarimga o'xshab, ishonganlarimga o'xshab yomonlik. Man sizni unutishimga imkon bering. Mayli. Va'dasida turmaydigan deng. Yolg'onchi deng. Xiyonatkor desangiz ham roziman. Faqat sizni unutishimga yordam bering. Dilim, bilasanmi? Man seni yomonlay olmayman. Sababini aytaymi? Mehr nima degan savolga san bilan javob olganman. Ya'ni san menga mehr ko'rsatgansan. Sevgi nima degan savolga ham san bilan javob olganman. Sevish nima, sevilish nima, hammasini san ko'rsatgansan. Eng qiyin vaziyatlarimda ham faqat san yonimda bo'lgansan.